Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Bugungi mavzumiz tuxum va uning oziqaviy qiymati pishirish usullari. Tuxum quyidagi qismlardan tashkil topgan: po'sti, po'st osti pardasi, oqsil moddasi, sarig'i, bog'ichi, kugasi, murtagi. Tuxum po'sti ichiga havo va mikroorganizmlar o'tishining natijasida tez buziladi. Yangi tuxum po'stlari xira bo'ladi. Eski tuxum po'stlari esa silliqlanib, yaltirab qoladi. Po'st osti pardasi juda pishiq bo'ladi va tuxum oqligini saqlab turadi. Ko'p saqlangan tuxumlar suvi bug'lanib, oqsil pardasi po'stidan ko'chib qisqara boshlaydi va po'st bilan oqsil parda orasida havo bo'shlig'i kuga hosil bo'ladi. Kuga tuxumning yangi yoki eski ekanligini ko'rsatuvchi asosiy omil hisoblanadi. Oqsil tuxumning asosiy qismi bo'lib, yuqori to'yimli bo'ladi. Organizmda to'liq va yengil hazm bo'ladi. Tuxum sarig'i tarkibida yog'i ko'p bo'lganligi sababli u yengil bo'lib, tuxum oqida suzib yuradi va ikki tomondan oqsil bog'ichlar bilan tuxumning ikki uchiga tortilgan bo'ladi. Tuxumdan tayyorlanadigan taomlar odamning ovqatlanishida katta ahamiyatga ega. Tarkibidagi oqsil, yog', A, D, B1, B2 darmondorlari kishi tanasi uchun zarur bo'lgan mineral moddalar, temir, fosfor, kalsiy, oltin gugurt, shuningdek kishi tanasining yosharuvchanligini ta'minlovchi nerv sistemasi faoliyatini tartibga soladigan, qon ishlab chiqaradigan xolesterin va litsitinlarga boyligi bilan belgilanadi. Taom tayyorlashda tuxum turlaridan tovuq tuxumi, melanch va quritilgan tuxumlardan foydalaniladi. Tovuq tuxumlari o'z saqlanish muddatlariga qarab parhez, yangi, sovuqxonada saqlangan va ohaklanib saqlangan turlarga bo'linadi. Parhez va yangi tuxumlarning oziqalik ahamiyati yuqori bo'lib, sarig'i qotirilmay, qovurilgan, pishirilgan holda ishlatilganda tuxum sarig'i o'z shaklini aniq saqlab qolish xususiyatiga ega bo'ladi. Tuxum sarig'i oqiga nisbatan oziqalik ahamiyatga ega bo'lgan moddalar ko'p bo'ladi. O'rdak va g'oz tuxumlari umumiy ovqatlanish korxonalarida ishlatilmaydi. Melanj bu tuxum oqi va sarig'i aralashmasidan tashkil topgan. Ularni tayyorlashda tuxum po'chog'idan ajratilib, elakdan suzib o'tkazilib, maxsus metal idishlarda solinib muzlatiladi. Tuxum va oqi va sarig'i aralash holda ishlatish mumkin bo'lgan taomlarni tayyorlash uchun ikkinchi darajali bir dona tuxum o'rniga 40 gram melanj ishlatilishi mumkin. Ulardan quymoqlar, tuxum bo'tqalari va boshqa taomlar tayyorlanadi. Melanjlar tez buzilish xususiyatiga ega bo'lganligi sababli muzlatilgan holda saqlanadi. Ular ishlatilishdan avval muzidan tushiriladi. Buning uchun taom uchun zarur miqdordagi melanj uy haroratida yoki idishga solingan holda 50 gradus darajadagi suvda muzdan tushiriladi. Muzdan tushirilgan melanj yaxshilab aralashtirib, elakdan o'tkazib suziladi. Ishlatilguncha 4-6 gradus muzxonalarda saqlanadi. Tuxum taomlar pishirish usullari bu asosan qaynatish, qovurish texnologiyalarini o'rgatishdan iborat. Tuxum po'chog'i bilan yoki po'chog'idan ajratib pishiriladi va maxsus moslamalar bilan jihozlangan tuxum pishiruvchi idish, kastrulka, chuqur temir tova, maxsus to'rli qozonlarda foydalaniladi. Bu moslamalar yordamida tuxumlarni suvga solish, suvdan olish osonlashadi. Bir dona tuxumni pishirish uchun 250-300 gram suv ishlatiladi. Pishirish uchun ketgan vaqtga qarab tuxum turlicha yumshoqlikda, yumshoq pishgan, chala pishgan va to'la pishgan turlarga ajratiladi. Tuxum qaynatgich. Tuxum qaynatgich bu
Tuxum qay hech qanday ortiqcha urinishlarsiz tuxumni aynan bizga kerak bo'lgan darajada qaynatib beradi. Biz faqat tuxumlarni katakchalarga joylab, suv quyib, qopog'ini yopib, yoqish tugmasini bosib, ushbu tuxum qaynatgich 1-dan 7 darajada tuxumni qaynata oladi. Yumshoq pishgan tuxum qaynab turgan tuzsiz suvga ishlovdan o'tgan tuxum solinib 2-5-3 minut qaynatiladi va sovuq suvda chayib iste'mol qilinadi. Bunda tuxum oqi biroz quyuqlashgan, sarig'i esa suyuq holda bo'ladi. Asosan ertalabki nonushtada 1-2 donadan likopchaga yoki maxsus idishga issiq holda qo'yib beriladi. Tuxumga qo'shimcha non va sariyog' ham berish mumkin. Mana bu yerda tuxum qaynatishni, demak, tasvirga tushirilgan suratni ko'ryapmiz. Chala pishirilgan tuxum qaynab turgan tuzsiz suvda ishlovdan o'tgan tuxum solini 4-5 minut qaynatiladi. Sovuq suvda chayilib, kulchog'i bilan yoki kulchog'i tozalanib, likopchaga iste'molga tarqatiladi. Kulchog'i tozalanib, tiniq qaynatmaga solib ham beriladi. Bu usulda pishirilgan tuxumlar tarkibidagi oqsil mahsulotining kulchog'iga yaqin qismigina quyuqlashadi. Sarig'i va sarig'iga yaqin qismi esa yumshoqligicha qoladi. Bu usulda pishirilgan tuxum kesimi o'z holatiga ko'ra xaltacha ko'rinishda pishgan tuxumga o'xshash, ya'ni quyuqlashgan tuxum oqqa xaltachasini eslatadi. To'yla pishirilgan tuxum. Ishlovdan o'tgan tuxum qaynab turgan tuzli suvda 10-12 minut qaynatilib, sovuq suvda chayilib, po'sti tozalanmay iste'molga tarqatiladi. Tozalangan holda salatlar, sovuq taomlar, suyuq taomlar, sardaklar qiymaga aralashtirish uchun ishlatiladi. To'yla pishirilgan tuxumning oqi va sarig'i quyuq zich ko'rinishda bo'ladi. Agar tuxum uzoq muddatda qaynatilsa, zichlanish darajasi davom etaverish natijasida qattiq holga kelib, hazm bo'lishi qiyinlashadi. Tuxum tuzli suvda pishirilganda tuxum ichidagi bosimga nisbatan yuqoriroq sun'iy osmotik bosim hosil qilinadi. Shu sababdan tuxum suvga solganda yorilsa tuz solish natijasida uning suvga oqib chiqishi to'xtaydi. To'yla pishirilgan tuxum sovuq suvga solib sovitiladi. Agar sovuq suvda sovitilmasa, oqsil tarkibidagi oltingugurt vodorod birikmasi bilan tuxum sarig'idagi temir elementlari o'zaro reaksiyaga kirishib, temirli oltingugurt birikmasini hosil qiladi va tuxum sarig'i ustida qoramtir dog' hosil bo'ladi. Bunday hodisaning oldini olish uchun pishirilgan tuxum qaynoq suvdan olinib, sovuq suvda sovitilishi kerak. Ko'choqsiz holda tuxumni pishirish. Kastrukadagi suvni qaynash darajasiga ko'tarib, tuz, sirka solib, aylanma holda aralashtirib, o'rtasidagi o'rama chuqurlikka tuxum chaqib solinadi va 3-4 minut davomida past darajada qaynatiladi. Bunda ajralib chiqqan oqsillar pichoq bilan taniga yopishtirib turiladi. Tuxum sarig'i suyuqroq bo'lib, tuxum oqini o'rtasida joylashishi kerak. Bunday usulda pishirilgan tuxumlar sovuq yoki issiq holda berilishi mumkin. Tarqatishda qovurilgan oq bulgan non ustiga qo'yib, ustidan sardak quyib yoki issiq go'sht taomlariga qo'shib beriladi. Bu usulda tuxumni pishirish uchun suvga 11 gram suvga 50 gram sirka, 10 gram tuz solinadi. Qovurilgan non, tuxum va dudlangan yog'liq go'sht. Tuxum xaltacha ko'rinishda pishirilib, ko'chog'i tozalanadi. 1 cm qalinlikda kesilgan oq bulka non 2 yoqlama sariyog'da qovuriladi. Dudlangan yog'liq go'sht yupqa kesilib, qovurilib, qovurilgan non ustiga qo'yiladi. Uning ustidan tayyorlangan tuxum qo'yib, ustidan tomati oq sarda qo'yib beriladi. Tuxum bo'tqasi, tuxum chaqilib, ko'chog'idan ajratilib, tuz, sut yoki suv, biroz sariyog' qo'shib, yaxshilab aralashtiriladi. So'ng kichikroq idishga solib, olovga qo'yiladi.
Qaynash darajasiga yetkazmay aralashtirib turiladi va quyuqlashguncha qizdiriladi. Istilgan likopchaga uyib, suzib, atrofiga qovurilgan non yoki jo'xori bodrog'i qo'yib yoki ustidan qilingan pishloq sepib beriladi. Xum bo'tkasiga qo'shimcha holda yana qovurilgan go'sht mahsulotlari, sosiska, dudlangan yog'liq go'sht, buyrak yoki qo'ziqorin, ko'k no'xat, pishirilgan gulkaram ham bo'tqa ustidan qo'yib berilishi mumkin. Tuxum 2 dona yoki melan 80 gram, sut 40 gram, sariyog 5 gram, qovurilgan non 35 gram yoki pishloq 15 gram, sok og'irligi 140-120 gram. Qovurilgan va yopilgan tuxum taomlari. Qovurilgan tuxum taomlariga sarig'i qotirmay qovurilgan tuxum, quymoqlar kiradi. Ularni tayyorlashda asosiy usulda qovurish usulidan foydalaniladi. Bu usulda qovurishda harorat 140-160 gradus bo'ladi. Tuxumni yana 180 gradusli darajadagi yog'da qovurish ham mumkin. Ko'p tayyorlanadigan qovurilgan tuxum taomlariga sarig'i qotirilmay qovurilgan tuxum taomi kiradi. Bu taom sof holda yoki garnir bilan tayyorlanib tarqatiladi. Ko'p yog'da qovurish asbobi bu asosan frikturnitsa deb ataladi. Ko'p yog'da qovurish asbobida yechiladigan qopqoq, ko'rpuchak shaklidagi katakli savat, cho'g'li yog' uchun yechiladigan quyushga qarshi qoplamaga ega bo'lgan idishi bor. Ushbu asbobning qopqog'i avtomatik tarzda ochiladi. Buning uchun kerakli tugmani bosish kifoya. Ko'p yog'da qovurish asbobida asosan uzunchoq ko'rpuchak usulda to'g'ralgan, samoncha usulda to'g'ralgan kartoshka, qovoq, boshqa sabzavotlar, shuningdek gumma, pirajki, qovurma, chuchvara, varaqi, chakchak kabi mahsulotlarni qovurishga mo'ljallangan. Qovurish uchun mahsulot savatchada solinib, qizigan yog'da solinadi. Mahsulot qovurish jarayonini frikturnitsa qopqog'idagi oyna orqali ko'rish mumkin. Mahsulot pishgandan so'ng savatcha ko'tarilib, yog'i silqitib, mahsulot olinadi. Mana bu yerda, demak, rasmda xuddi shu narsani biz ko'rib o'tiramiz. Ko'p yog'da qovurish asbobi ko'rsatilgan. Sof holda sarig'i qotirilmay qovurilgan tuxum bu partsion tova yoki maxsus tuxum qovurishga mo'ljallangan tovaga sariyog' solinib, eritilib, biroz qizdiriladi va ehtiyotkorlik bilan chaqilgan tuxum solinib, sarig'i butun holda bo'lishi lozim. Tuxum oqiga tuz sepib, quyuqlashguncha 2-3 minut davomida qovurilib, iste'molga tayyor holda keltiriladi. Tuxum qovurish uchun katta va chuqur temir tovalardan ham foydalanish mumkin. Bunda tuxum sarig'i o'z sezilarli darajagacha quyuqlashgan bo'lish kerak. Agar tuxum sarig'i sepilsa, tuxum sarig'i ustida dog'lar hosil bo'lishi mumkin. Tuxumni qovurish jarayonida shishib qoladigan holatlardan saqlash uchun tuzning bir qismi yog'da solinadi. Tuxum sarig'iga biroz murch sepish mumkin. Ularni tarqatishda tayyorlangan porsiyali tovada yoki likopchada solib, ustidan sariyog' qo'yib, ko'kat sepib beriladi. Ular alohida taom, issiq gazak yoki go'sht taomlariga qo'shimcha tuxumli bifshteks yoki tuxumli antrekot, buterbrod sifatida beriladi. Sarig'i qotirilmay qovurilgan tuxum garnir bilan qovurilgan tuxum uchun har xil garnir, kolbasa, sosiska, sardelka, dudlangan yog'liq go'shtlar, qora non, ko'k piyoz, qovoqcha, kartoshka, ko'k loviya, qo'ziqorin, ko'k no'xat, pomidorlar ishlatiladi. Go'sht mahsulotlari kubik, tilim-tilim, somoncha yoki parrak-parrak shaklda to'g'ralib, porsiyali tovada qovuriladi. Ko'k loviya pishiriladi, konservalangan ko'k no'xat isitiladi va eritilgan sariyog' bilan aralashtiriladi. Qovoqcha, baqlajon, xom yoki pishirilgan kartoshka tilim-tilim, pomidor esa parrak-parrak shaklda
to'g'ralib qovuriladi. Qora non qobig'i tozalanib, kubik yoki tilim-tilim shaklda kesib qovuriladi. Tayyorlangan garnir yog'solingan porsiyali tovaga solinib, üstidan chaqilgan tuxum sarig'i butun holda qilib, solib tuxum oqi to'qlashguncha qovuriladi va tuxum oqiga tuz sepib iste'molga tayyor holda keltiriladi. Tarqatishda likopchaga solib, ko'kat sepib beriladi. Agar pomidor bilan tayyorlanadigan bo'lsa, qovurilgan tuxum ustidan qovurilgan pomidor qo'yib berilishi ham mumkin. Qovurilgan non, tuxum, dublangan yog'li go'sht tuxum xaltacha ko'rinishda pishirilib, ko'chog'i tozalanadi. 1 cm qalinlikda kesilgan oq bulka non 2 yoqlama sariyog'da qovuriladi. Dublangan yog'li go'sht yupqa kesib, qovurilib qovurilgan non ustiga qo'yiladi. Uning ustidan tayyorlangan tuxum qo'yib, ustidan tomatli oq sarda qo'yib beriladi. Tuxum bo'tqasi bu, ya'ni tuxum chaqilib, ko'choqdan ajratilib, tuz, sut, suv, biroq sariyog qo'shib yaxshilab aralashtiriladi. So'ng kichikroq idishga solib, olovga qo'yiladi. Qaynash darajasiga yetkazmay aralashtirib turiladi va quyuqlashguncha qizdiriladi. Istilgan likopchaga uyib suzib, atrofiga qovurilgan non yoki jo'xori bodrog'i qo'yib, ustidan qirqilgan pishloq sepib beriladi. Tuxum bo'tqasiga qo'shimcha holda yana qovurilgan go'sht mahsulotlari, sosiska, dublangan yog'li go'sht, buyrak yoki qo'ziqorin, ko'knoxat, pishirilgan gulkaram ham bo'tqa ustidan qo'yib berilishi mumkin. Bunda asosan 2 tuxum yoki melanj 80 gram, sut 40 gram, sariyog 5 gram, qovurilgan non 35 gram yoki pishloq 15 gram, sof og'irligi 140 gram.